Sergeli filialdagi люкс босоножка larni обзор qilib bering deyishgan ekan bitta opa singil opamizni. Hozir man sizlarga Chilonzor filialida bo'lganligim uchun Chilonzor filialidagi variantlarimizni ko'rsataman. Aynan qo'limdagi босоножка mizni расцветка lar bilan olib kelganmiz. Нереальный chiroyli, qizlar. Flamintadan. Нереальный zo'r босоножка. Ishoninglar. Yumshoqda, shunaqa chiroyli. И xohlasanglar, mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Jimmy Chooda. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa zo'r. Прям bularnichi люкс emas, premium desak ham bo'ladida. Ko'ryapsizlarmi? Hammasini расцветка lari bilan olib kelib qo'yganmiz. Ishoninglar, buni kiyib ko'chaga chiqsanglar, прям hammani ko'zi oyog'inglarda bo'ladi. Vau deb yuboradi. Qayerdan olibdi ekan bu qiz босоножка sini deydi.